chers amis, comment ça va chez vous? C'est bien, j'espère. Est-ce que c'est pas trop difficile pour vous à apprendre le français? Est-ce que c'est pas trop fatigant? Alors, souvenez que le chemin se fait en marchant. Et aujourd'hui, on continue nos cours. Assalomu alaykum azizlarim. Bugun biz keyingi darsga ham kelib qolamiz. Ammo siz menga bitta savolimga javob bering. Fransuz tilini o'rganish sizga juda ham qiyin deb tuyulmayaptimi? Agar unaqa bo'lsa, esingizda tutinglar shu bir narsani har kuni muntazam shug'ullansanglar, sizlar albatta bir kun juda ham yaxshi natijaga erishasizlar. Shuning uchun o'zingizlarning umidinglarni so'ndirmasdan va mashg'ulotlarimizni davom ettiringlar deb tilab qolaman va hozir sizlar bilan yangi darsni boshlaymiz. Qani keling. Aujourd'hui notre thème de leçon 19 c'est les aliments et les boissons. Ya'ni bugungi mavzuyimiz, ya'ni 19-darsimizning mavzusi bu oziq-ovqat va ichimliklar. Alors, on continue et on commence d'abord par le pain. Le pain, c'est non en ouzbek, oui, le pain. Deuxième mot qu'on va apprendre, c'est la confiture. La confiture, c'est murabba, murabba. Le miel, asal. Le croissant, croissant. Le lait, sout. Le beurre, sariyog'. Shuni aytib ketishim kerak, croissant bilan sariyog' bu fransuzlarning eng sevimli nonushtaga tanovul qiladigan mahsulotlardan biri. Le yaourt, bu yogurt, le yaourt. Les œufs, tuxumlar. Bu so'z juda ham qiziq. Bitta tuxum desak, masalan, biz un œuf deb f-ni talaffuz qilamiz. Lekin ko'plikda biz les œufs deyishimiz kerak. Les œufs, tuxumlar. Le fromage. Esingizda bormi? Fransiyada nechta pishloq turlari bor? Le fromage. Kamida 450 da, aslida undan ham ko'proq. Le fromage. Le sucre, bu shakar, le sucre. La farine, un. L'huile, bu yog', bu albatta o'simlik yog'i. L'huile. Les pâtes, bu makaron, ya'ni bu makaron turlarining umumiy nomi. Les pâtes. Aslida fransuzlar makaronlarning turini italyan tilidan olib, ularni alohida ham nomlashadi. Lekin umumiy ma'noda biz albatta les pâtes deb qo'llab ketamiz. Le champignon, bu qo'ziqorin. Albatta sizlar bu so'zni eshitgansizlar, o'zbek tilida ham, boshqa tillarda ham. Bu aynan fransuz tilidan olingan so'z. Fransuz tilida esa oddiygina qo'ziqorin ma'nosini beradi. Le champignon. Le ketchup, bu pomidor qaylasi, ya'ni ketchup. Biz sevib iste'mol qiladigan ketchup. La mayonnaise, bu mayonnaise. Le sel, tous. Le poivre, murch. La viande, gocht. La viande. Le poisson, baliq. Le saucisson, bu albatta sosiska va kolbasa mahsulotlari. Shuni aytish kerakki, Fransiyada demak kolbasa saucisson deyiladi. Sosiska sosis deb aytiladi. Chunki u aslida bitta narsa. Bundoq qilib o'ylaganda bu bizlarning masalan qazimizga o'xshagan narsa va ichaklardan tayyorlanadi, tabiiy bo'ladi va shuning uchun yo'g'on ichakdan tayyorlangan saucisson bu ayni saucisson, ya'ni katta, kichkina, ingichka ichaklardan tayyorlangani esa sosiska, ya'ni sosis bo'ladi. Le jambon, bu dudlangan cho'chqa go'shti, le jambon. Le poulet, bu tovuqning go'shti. Esingizda bormi? Hayvonlarni o'rganganimizda biz o'rgandikki, tovuqning o'zi poule bo'ladi, la poule. Lekin go'shti le poulet bo'ladi. Le porc, bu cho'chqa go'shti, le porc. Cho'chqani ham bir nechta nomi bor. Demak, hayvonning o'zini biz le cochon deymiz yoki le porc ham deyishimiz mumkin. Bu so'z aynan ingliz tilidan olingan.
les bonbons, shirinliklar, les bonbons, konfetlar. Le chocolat. Bu albatta shokolad so'zi, uni ma'lumcha siz osonlikcha tushunib oldingiz. Les fruits, bu mevalar. E'tibor bering, t ni talaffuz qilmayman va u bilan i ni esingizda bormi? Xuddi 8 ga o'xshab, 8 so'ziga o'xshab, uyni juda tez aytishim kerak. Les fruits, mevalar. Keyingi so'zimiz bu les légumes. Bu sabzavotlar, les légumes. Endi ichimliklarga o'tamiz. Bu les boissons, ichimliklar. Demak, qanaqa ichimligingiz bor? Albatta bu le minéral, bu mineral suvi. Le minéral yoki le jus, sharbat, le jus. Ingliz tilida ham shunaqa yoziladi bu so'z, lekin talaffuzi boshqa. Fransuz tilida u le jus deb talaffuz qilinadi, faqat s e'tibor bergan bo'lsangiz talaffuz qilinmaydi. Le vin, vino. Fransiyada bilasizlar, vinoni ham turlari juda ham ko'p. Le vin. Le café, bu qahva. Le café. Demak, ertalab nonushtaga iste'mol qilingan bu qahva, ya'ni le café. Endi choy. Fransiyada choyni unaqa ko'p ichishmaydi, masalan, o'zbeklarga nisbatan uni ko'pincha qanaqadir alohida, demak, vaziyatda ichishligi mumkin. Le thé, choy. Endi limonad, la limonade bo'ladi. La limonade, ko'ryapsizlar, deyarli bir xil. Limonad bu la limonade. Endi biroz grammarga ham to'xtalib ketamiz. Nima uchun? Bilasizlarki, mahsulotlar bizda shunaqa, demak, otlar turkumiga kirishadiki, ular ko'pincha sanalmaydigan otlar. Demak, biz o'sha mahsulotni qanaqadir faqatgina qismini iste'mol qilishimiz mumkin. Shuning uchun biz bugun sizlar bilan fransuz tilida bu, demak, mahsulotlarni qanaqa qilib ishlatishni o'rganib ketamiz. Ya'ni qism bildiruvchi artikl, ya'ni les articles partitifs o'rganib ketamiz. Demak, o'zi uni turlari maskulin va feminenga bo'linadi va albatta singulier va pluriel bor. Singulier maskulin bu du, singulier féminin bu de la. Endi agar so'z unliga boshlansa, maskulinda ham, femininda ham biz de l apostrof ishlatamiz. De l apostrof. Endi plurielda bir xil shakli bor. De. Ko'rasizlarmi? S talaffuz qilmayman, lekin ni men lavhani cho'zgan holda talaffuz qilyapman. Mana tushuntirgandek, la forme de l apostrophe emploie des noms commençant par voyelle ou h muet. Ya'ni unlidan yoki h talaffuz qilinmaydigan hdan oldin. Voilà quelques exemples. Mana bir nechta, demak, misollar. Au singulier. Pierre mange du pain au beurre. Pierre mange du pain au beurre. Ya'ni Pierre non yeyapti, sariyog' bilan non, sariyog'li non yeyapti. Nima uchun biz bu yerda du pain deyapmiz? Chunki u butun nonni yemayapti, qanaqadir qismini faqat yeyapti. Lekin qanchaligini biz bilmayapmiz. Ammo butun emasligini biz albatta o'tib ketishimiz kerak. Shuning uchun biz bu yerda artikl partitif ishlatyapmiz. Uni ustiga pain bu maskulin bo'lgani uchun biz aynan maskulin shaklini tanladik. Pierre mange du pain au beurre. Keyingi misolimizda nous buvons de la limonade. Ya'ni biz limonad ichyapmiz. Nous buvons de la limonade. Yana xuddi shu, demak, vaziyat. Biz limonad qanchaligini ichayotganimizni aytmoqchi emasmiz. Demak, shuning uchun biz bir qismini degan ma'noda de la limonade deymiz. Endi elle boit de l'eau, u suv ichyapti. Demak, u qanchadir suv ichyapti, qanaqadir miqdorda. Ingliz tilida bunga masalan some so'zi shunda xuddi shunaqa ma'no berishi mumkin. Bir nechta, qanchadir, bir ma'lum bir miqdor. Elle boit de l'eau. Ko'ryapsizlarmi? U so'zi bizda unlidan boshlangani uchun biz apostrof qo'llab ketdik. Endi ko'plida masalan il boit des jus de fruits. Ular demak sharbat ichyapti-da. Elle boit des jus de fruits. Turli xil bo'lgani uchun biz uni ko'plida ishlatdik. Ou bien je mange des frites. Men demak frit
iste'mol qilyapman, yeyapman-da, des frites. Endi différence de sens entre l'article partitif et l'article déterminé. Demak, qaranglar, fransuz tilida bizda qism bildiruvchi artikl bor va aniq artikl bor. Lekin uni demak tutashgan shakli ham bo'lishi mumkin. O'shanda shakli bo'yicha ular bir-biriga o'xshab ketadi. To'g'ri, shakli bo'yicha o'xshaydi, lekin qanaqa qilib biz uni ajrata olishimiz mumkin? Albatta ma'noga qarab. Masalan, il mange du fromage. Demak, fromage bu nima? Bu demak aliment, to'g'rimi? Demak, yegulik narsa va uni biz butunlay hammasini yeb qo'ya olmaymiz. Demak, il mange du fromage deganda biz o'sha pishloqdan bir qismini yeyotganimizni bildirishimiz mumkin. Lekin agar biz il mange le fromage desak, unda bu aynan o'sha demak chegaralangan, aniq, demak o'sha suhbat qurayotgan odamlar uchun ma'lum bo'lgan pishloqni yeyotganini bildiramiz. Il mange le fromage. Aynan o'sha pishloqni. Masalan, aynan sen unga olib kelib keltirgan pishlog'ingni yeyapti degan ma'noni ham berishi mumkin. Au moment où on précise la quantité, l'article partitif il devient de. Demak, qachonki biz aniq miqdorni ajratganimizda, unda biz partitiv artikli, ya'ni qism bildiruvchi artiklning o'rniga de predlogni ishlatib ketamiz. Masalan, 1 kilo de fromage, ya'ni aynan 1 kilo. O'sha uchun biz de ishlatyapmiz yoki 1 litre d'eau. Aynan 1 litr yoki un peu de pain, biroz nondan, un peu, kam miqdorda. Beaucoup de frites, judayam ko'p fritda. Bunda ham biz miqdorni bildiryapmiz, ya'ni beaucoup, ko'p degan ma'no. Yoki un bol de soupe, un bol, bir kosa sho'rva, un bol de soupe yoki une bouteille d'eau. Demak, bir butilka suvda, une bouteille so'zi bo'lgani uchun une bouteille d'eau. Une tablette de chocolat. Bitta shokolad, ya'ni bir tablet shokolat degan ma'noda. À la forme négative, le partitif devient également de. Agar biz inkor shaklini, demak negativ shaklini ishlatsak ham, unda bizda partitif, ya'ni qism bildiruvchi artikl ham de ga aylanadi. Masalan, elle ne boit pas d'eau. U suv ichmayapti. Elle ne boit pas d'eau bo'lgani uchun biz uni nima qilar ekanmiz? De ga aylantirar ekanmiz. Il ne mange pas de pain. Il ne mange pas de pain. U non yemaydi. Ils ne boivent pas de limonade. Ular limonad ichishmaydi. Demak, inkor shaklida. Endi siz bir nechta savollarga javob berishga harakat qiling. Demak, bular aynan sizlarni demak nima iste'mol qilishinglar bilan bog'liq savollar. Masalan, quel est ton fruit préféré? Ya'ni quel, qaysi, maskulin shaklini olamiz, birinchi shaklini. Quel est ton fruit préféré? Nimaga? Chunki meva so'zi, fruit so'zi fransuz tilida bu maskulin. Seni sevgan, yoqtirgan mevang qaysi? Quel est ton fruit préféré? Buni albatta yozib keting. Quel est ton légume préféré? Quel est ton légume préféré? Ya'ni seni yaxshi ko'rgan sabzavoting qaysi? Quelle est ta viande préférée? Qaysi go'shtni afzal ko'rasan? Quelle est ta viande préférée? Bitta ta viande bizda feminin bo'lgani uchun biz hozir kelni ikkinchi, ya'ni feminin shaklini ishlatyapmiz. Quelle double L ya. Quelle est ta viande préférée? Quel est ton poisson préféré? Poisson, baliq, masculin, shuning uchun biz birinchi shakl, ya'ni masculin shaklini ishlatyapmiz. Quel est ton poisson préféré? Quelle est ta boisson préférée? Boisson so'zi bizda feminin, shuning uchun biz ikkinchi shakl ishlatyapmiz. Quelle est ta boisson préférée? Ya'ni seni sevgan ichimliging qaysi? Ton dessert préféré. Quel est ton dessert préféré? Seni demak yaxshi ko'rgan, afzal ko'rgan deserting qaysi? Shirinliging qaysi? Endi yana bir nechta savol. Qu'est-ce que tu préfères? La viande ou le poisson? Demak, bu alternativ savollar. Sen nimani afzal ko'rasan? La viande, go'shtnimi yoki ou le poisson yoki baliqni? Les pâtes ou le riz? Demak, makaron yoki guruchnimi? Les pâtes ou le riz?
Le vin blanc ou le rouge? Oq vinonimi yoki qizil vinonimi? Manger à la maison ou au restaurant? Uyda tanovul qilishnimi yoki restorandami? Qaysi birini afzal ko'rasan-da? Qu'est-ce que tu préfères, manger à la maison ou au restaurant? Qu'est-ce que tu préfères, le salé ou le sucré? Demak, nimani ko'proq yaxshi ko'rasan? Salé, ya'ni tuzli narsalarnimi yoki shirin, sucré, shakarli narsalarnimi? Qu'est-ce que tu préfères, des petits encas ou un grand repas? Nimani yaxshi ko'rasan? Petits encas degani bu yo'l-yo'lakay tez-tez yeb olishda, nima bu narsani. Grand repas bu demak hamma qoidalar bo'yicha o'sha salatdan boshlab, keyin asosiy ovqat, keyin fromaj, keyin masalan yana desert ham. Buni grand repas deyiladi fransuz tilida. Demak, siz nimani afzal ko'rasiz? Tez-tez qisqa muddatda ozgina narsani iste'mol qilishnimi yoki o'tirib uzoq vaqt masalan suhbat qurib un grand repasni tanovul qilishnimi? Qu'est-ce que tu manges au petit déjeuner? Demak, nonushtaga sen nima iste'mol qilasan? Nima yeysan? Qu'est-ce que tu manges au petit déjeuner? Où manges-tu à midi? Demak, peshinda sen qayerda ovqatlanasan? Où manges-tu à midi? D'habitude, que manges-tu le soir? Odatda sen kechqurunlari nima yeysan? Avec qui manges-tu le soir? Kim bilan birga ovqatlanasan kechqurun? Est-ce que tu bois plutôt du thé ou du café? Sen ko'proq choy yoki kofe ichasanmi? Comment est-ce que tu le bois? Uni qanaqa qilib ichasan? Comment est-ce que tu le bois? Combien de thé, café tu bois par jour? Nechta choy yoki nechta kofe sen kuniga iste'mol qilasan? À quelle heure? Soat nechida? À quelle heure? Quel est ton thé, café préféré? Sening yaxshi ko'rgan choying yoki kofeing qaysi? Bilasizlar, choyni ham, kofeni ham turlari ko'p. Bu savollarga albatta javob yozishga urining va shuna qilib siz o'zingizni fransuz tilingizni sinaysiz va hozir o'rgangan so'zlaringizni ham tezroq eslab qolasiz. Maintenant, on déjà termine notre cours et je vous dis comme toujours à la prochaine, Madame Gulfiya.